Assalomu alaykum, hurmatli YouTube tomoshabinlari va bizni kuzatib borayotgan aziz kanalimiz obunachilari. Bugungi mavzuyimizda, ya'ni bugungi videoyimizda uzuklardan o'lcham olish va uziksiz barmoqni o'zidan o'lcham olishni ko'rsatib beramiz. Albatta, buning uchun siz agar zargarga murojaat qilsangiz, zargar sizga o'lchamingizni aytib berishi mumkin. Chunki zargarlarda mana bunaqa halqalar bo'ladi, maxsus halqalar. Mana shu halqalarni qo'lingizga taqtirib ko'radida va ana shu bitta qo'lingizga mos tushgan halqani oladi. Mana misol uchun hozir men sizga o'zim razmerimda ko'rsatib beraman. Mana. Misol uchun mana. Mana bu halqa meni qo'limga tushdi misol uchun, mana mos keldi. Qisqani yo'q yoki o'ta keng emas. Zargar bunu qo'lingizga taqtirib ko'radida, keyin mana bunaqa regil degan aparat bo'ladi, maxsus regil deb qo'yiladi. Mana shunga soladida, mana ko'rayotgan bo'lsanglar 18 dan o'tib 19 ga qadalyapti. Demek mana bu qo'lim razmeri, mana bu barmog'im razmeri 19 ekan. Xo'p, endi bu usul zargar sizdan barmog'ingizdan o'lcham oladigan usuli. Endi uy sharoitida zargarga murojaat qilmasdan, zargarga bormasdan barmoqdan qanaqa qilib o'lcham olsa bo'ladi? Internetda men ko'rib chiqdim, juda ko'pchilik ip qo'lga barmog'iga ip bog'layapti-da, ana shu ipni keyin yechib yoki ruchkada atmetka qilyapti. U juda ham bir murakkab usul ekan. Men sizlarga hozir eng prostoy, eng oson sposobini, yo'lini ko'rsatib beraman. Yaxshi. Qo'limizdan, barmog'imizdan qanaqa qilib o'lcham olsa bo'ladi? Necha razmer o'ziga taqishligimizni qanaqa qilib o'lchab bilib olsa bo'ladi? Shuni ko'rsatib beraman. Buning uchun bizga oddiy lineyka kerak bo'ladi. E'tiborli bo'lamiz, do'stlar, mana lineykani uzik taqmoqchi bo'lgan barmog'ingizning ustiga qo'yasiz. Va e'tiborli bo'ling, mana bu chetini naglas taxminan ko'z mo'ljal qilasizda, millimetrda sanaymiz. Necha millimetr chiqdi? Mana bu barmog'im 2 santimetrga yetib bormayapti. Ya'ni 2 santimetrga ro'parosa 1 millimetr kam ko'rsatyapti. Bu degani 19 millimetr degani. Mana shu shaklda qo'yasiz barmog'ingiz ustiga. Mana bu barmog'imni o'lchasak, mana misol uchun 2 santimetr ko'rsatyapti. Mana ro'mna 2 santimetr. Bu degani 20 razmer taqaman degani. Xo'p, mana bu uzik meni razmerim mana misol uchun. 19 millimetr degan bo'lsak, mana ko'rsatib berishim mumkin. Mana ko'rayotgan bo'lsangiz, 19 razmerga boryapti. Yoki lineykada ko'rsatib berishim ham mumkin. Mana shu shaklda. Ko'rayotgan bo'lsanglar, 19 millimetrni ko'rsatyapti. Bu degani 19 razmer degani. Mana bu meni razmerim, do'stlar. Mana agar har biringlar misol uchun uy sharoitida bemalol sinab ko'rishinglar mumkin, oddiy lineyka yordamida xohlagan barmog'ingizdan o'lcham olsangiz bo'ladi. Agar videoyimiz kimgadir bir foydali bo'lgan bo'lsa, biz juda ham xursandmiz. Do'stlar, albatta kanalimizda obuna bo'lmagan bo'lsangiz, yangi bo'lsangiz, albatta kanalimizga podpisatsiya bosing va like tugmasini bosib qoldiring. Keyingi videolarimizda ko'rishguncha sog'-salomat bo'ling. Allohga omonatsiz.